Men seni 32 yil kutgandim. Uzr, kerakli paytda bezovta qildimda, ulim. Yo'q, keraksiz payt bezovta qildi, ayajon. Unaqa kerakli emas edi. E, kelin, yuzni увлажняющий qiladigan kremingiz bordi sepingizda, ana shundan bering. Kelib turinglar. Rahmat, lekin eshik yopaymi? Bor, eshikni ichidan qulfla. Nima bo'lyapti? Qanday bo'lyapti endi? Shu atiringdan bitta separ ekansiz, hasidim lekin. Uzr endi, kerakli paytda bezovta qildim sizlarni. Aka, bos, omad. Enangni eri omad, enangni eri omad yoqqa. O'g'lim, uzr, kerakli paytda bezovta. E, dada, man bir yilda umrimda bir marta uylanaman. Mana boypopiq, mana sanga. Mana bezvet sanga. Mana, ayajon, bu sizga. Mana Bloom Beauty kosmetikdan sizlarga kosmetikani dodalaridan olib keldim. Yettita Toshkentda do'koni bor ekan. Narxlari ham zo'r ekan. Yangi yil sovg'asi bu sizlarga. Mana, tinch qo'yinglar endi, iltimos. E, to'xta, shuncha xarajat nima qilarding? A, kelinnikidan ishlataverardida, to'g'rimi? To'g'ri. Rahmatinglarmi manga? Bo'pti, xo'p. Obbo, qutuldim, ey. Yashasak bo'ladimi, ha? O'g'lim, uzr, kerakli paytda bezovta qildim. Boya eshitmading, anavi. Nima, dada, sizga ham kosmetikami? Yo'q, sarpoyingda Calvin Klein mayka turishib ko'ruvdim, oppog'idan. Shuni menga bera olmaysanmi? E, uni kiyganman, dada. Sal shoshibsan-da. Bir marta kiydingmi? Muhabbat. Men seni jonimdan sevgan.